Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənim istiqlalar ekranımızda olsun. Xitay səyahətçinin bayanları irqi qırğınçılıqının davamlaşıbatqanlıqını isbatladı. Sharq Turkistonga borgan bir Xitoy sayohatchining bayonlari Xitoy Sharq Turkistonda ijro qilayotgan qattiq nazorat qilib bostirish, har xil bahonalar bilan irqiy qirg'inchilik yurgizishning izchil davom qilayotganligini Xitoyning xalq baxt ichida yashamoqda degan tashviqotlarining butunlay yolg'on ekanligini ko'rsatib berdi. 21 may bir Xitoy sayohatchi ijtimoiy uchur vositalarida bir sin tarqatgan bo'lib, uning bayon qilishicha Xotan viloyati Kumanahiya tabaligiga joylashgan ma'lum tekshirish punktiga kelganda, punkt xodimlari uning mashinasining orqa ko'zipini ichib, inchikilab oqtirgan bo'lib, sayohat jarayonida ishlatadigan ko'ktat, meva kesadigan kichik pichoq va bir gaz qutisini topgan. Hamda bu narsalarni suratga tortib yuqoriga yo'llaydiganligini bildirgan. Shundaqla ichidagi cho'ngroq pichoqni musodir qilgan. Punkt xodimi bu xil pichoqlarning rayonda cheklangan asboblar qatorida ekanligini, turmushqa ishlatadigan pichoq, qingroq, hatto qoychilarga lazer nur bilan ishlatkichining kimlik nomeri va ikkilik kodi kirgizish kerakligini, bu tig'liq asboblarni setib olib 7 kun ichida o'zi turishliq saqchixonaga dokulat qilishi kerakligini, bo'lmasa musodir qilinadiganligini bildirgan. Oxirida punkt xodimlari sayohatchidan yanada uchquchisiz havo apparati bor yo'qligini so'ragan bo'lib, sayohatchi yo'q ekanligini bildirgan. Punkt xodimlari sayohatchiga yana atalmish Xinjiangning chegara rayoni ekanligini, bu rayonning ko'plagan joylaridagi havo bo'shligining uchish cheklangan rayon qilib bekitilganligini, yanada uchquchisiz havo apparati bor kishilarning yerlik o'rinlarga cho'qim oldin ma'lum qilishi kerakligini bildirgan. Bu xil qattiq tuzumdan hayron qolgan Xitoy sayohatchi bizning o'lkalarda nadi bundaq ishlar bor deb Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga boshqacha Xitoyga boshqacha muomila qilayotganligidek irqchilik terror siyosatini Sharq Turkistondagi ichinishlik vaziyatning oldingi yillarga o'xshash davom qilayotganligini oshkorlagan. Navbatda Xitoy Sharq Turkiston xalqiga qaratgan irqiy qirg'inchilik siyosatini qattiq ijro qilayotgan bo'lib, Uyg'ur xalqining haddidan oshgan bostirish va qirg'inchilikka qarshi qo'zg'alishidan yoki intiqom elishidan qo'rqqan Xitoy Sharq Turkistondagi hunarvand tijoratchilarning qaychi pichoqlarining hammasini zanjir bilan bog'lashga majburlagan. Bu xil ko'rinishlarni dunyoning hech qanday yerida ko'rgili bo'lmaydigan bo'lib, Xitoyning har qanday Uyg'urni xatarlik terrorchi o'rnida ko'radiganligining aniq ifodasi bo'lmoqda. Bundan ilgirimi ijtimoiy taratqularda Sharq Turkiston xalqining iyg'ir bostirish, nazorat va xo'rliq ichida yashayotganligini ko'rsatib beradigan sillar tarqalgan edi. Mazkur sillarning bir qismida Uyg'urlar ishlatadigan pichoq, qingroq, hatto qoychilarga lazer nur bilan kimlik nomeri va ikkilik kodi kirgizilayotganligi, oilada ishlatiladigan qingroqning muqim bir o'ringa bog'lab etilganligi, mayli do'konda bo'lsin, mayli uyda bo'lsin, barliq tig'liq asboblarga kod bilan kimlik nomeri kirgizish ning majburiy ekanligi, talab bo'yicha kodi qo'yilmagan tig'liq asboblarning soqchilar tomonidan yig'ib olinganligi ma'lum bo'lgan edi va ijtimoiy taratqularda kuchlik inkas qo'zg'agan edi. Xitoy bu yilmi o'xshashlik qattiq kontrollikni davomlashtirayotgan bo'lib, oddiy tig'liq asboblarga kimlik nomeri, ikkilik kodi kirgizib, anga elish, muqim bir o'ringa bog'lashga majburlashdek chekidan oshgan terror siyosatini davomliq majburiy ijro qilayotganligi irqiy qirg'inchilik siyosatining davomlashayotganligi isbotlanmoqda. Xitoy yana 12 Amerika shirkati va 10 amaldoriga jazo e'lon qildi. Amerikaning Tayvanga qurol-yarog' sotish harakatiga norozilik bildirgan Xitoy yana 12 Amerika shirkati va 10 shirkat amaldoriga jazo yurgizganligini e'lon qildi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi 22 may Amerikaning Tayvanga qurol-yarog' sotib bergan 12 harbiy sanoat shirkati va 10 yuqori darajalik boshqaruvchiga jazo yurgizganligini e'lon qildi. Xitoy e'lon qilgan jazo Amerikaning Xitoy shirkatlarini Rossiyaga yordam berganligi bilan ayiblab, jazo yurgizganligidan 3 elish deb qaralgan bo'lib, Oqsaroyning davlat ishlari maslahatchisi Jek Sullivan shu kuni o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoy e'lon qilgan jazoga noroziligini bildirdi.
Xitoy tashqi ishlar ministrligining aytishicha jazoga uchragan Amerika shirkatlari Lockheed Martin shirkatining tarmoq shirkati, Raytheon shirkati va Hammibab Dynamic shirkati qatorliklarini o'z ichiga oldi ekan. Jazo tadbiri bo'lsa, bu shirkatlarning Xitoydagi mol-mulk, uy-mulk va boshqa mulklarni to'g'nitish va shirkat boshqaruvchilarining Xitoyga kirishini cheklash qatorliklari bo'lib, bu jazo 22 maydan boshlab ijro qilingan. Amerika vazining bu vaqtdagi xabarida qayd qilinishicha, Xitoyning Amerika harbiy sanoat shirkatlarini jazolashining ikki sababi bor bo'lib, uning biri Rossiya-Ukraina urushi mazgilida Rossiyani harbiy fuqaroviy qo'sh ishlatiladigan mahsulotlar bilan ta'minlagan, Rossiyaning urush iqtidorini kuchaytirishiga yordam bergan Xitoy shirkatlariga jazo yurgizish masalasida Amerikadan o'ch olish ekan. Ikkinchi sabab bo'lsa, Tayvanga qurol sotishga chetilgan Amerika shirkatlarini jazolash ekan. Bu Xitoy 2 kun ichida e'lon qilgan ikkinchi turkumdagi jazo tizimiga hisoblanadi. Xitoy savdo ministrligi 20 may atalmish ishonchsiz o'rinlar tizimidagi xizmat mexanizmini e'lon qilib, Tayvanni qurol-yarog bilan ta'minlashga chetishliq Amerika Hammibab Atom Avasiya sistemasi shirkati, Hammibab Dynamic quruqliq sistemasi shirkati, Boeing mudofaa olam bo'shlig'i va bexatarlik guruhi qatorliq shirkatlarni ishonchsiz o'rinlar tizimidagiga kirgizgan edi. Va bu qaror orqali mazkur 3 shirkatning Xitoyga munosabatlik import-eksport faoliyati bilan shug'ullanishini Xitoyga yangi mablag' selishini yuqori darajalik boshqaruvchilarining Xitoyga kirishini cheklagan edi. Uyg'urlarning chat aldimi Xitoyning bostirishiga uchirganligi haqida ariz sunildi. Xitoyning chat aldi yashayotgan uyg'urlarga qari qo'lini so'zib tahdid selish, parokanda qilish qatorliq qilmishlari haqida sudga ariz sunildi. Fransiyaga joylashgan Yevropa Uyg'ur instituti 22 may Xitoyning chat aldiki bostirishlari haqida sudga ariz sungan bo'lib, Fransiyadagi uyg'urlarning Xitoyning tahdid parokandachilik selishiga bostirishiga duch kelganligi ta'kidlangan. Arizda Xi Jinpingning mush oyining 5-ida Fransiyaga qilgan ziyorati mazgilida uyg'urlarga qaratilgan tahdidning kuchayganligi, Fransiyadagi uyg'ur muhojirlari va uyg'urlar masalasini qo'llaydigan o'rin va shaxslarni qo'rqitish, parokandachilik selish va qayta tahdid selish qilmishlarining orqasida Xitoyning qo'li bor ekanligi o'tirg'i qo'yilgan. Shundoqli bu xil qilmishlarning ko'payayotganligi kishini andishiga soladigan holda texmo sistemalashganligi ta'kidlangan. Yevropa Uyg'ur instituti yana Fransiyadagi uyg'urlarni bostirish, parokanda qilishdek harakatlarni Xitoy bexatarlik tarmoqlari tashkillaydi deb qaraydiganligini, uyg'urlarning tahdid va qo'rqitishga uchrayotganligini aytgan. Fransiyada siyosiy panohlik ostida yashayotgan lager shahidi Gulbahor xonim yaqinda Xitoylarning parokanda qilishiga uchragan bo'lib, 9 may bir guruhi Xitoy Gulbahor xonimning Parijdagi to'ralg'usini tepib berib, ishq qo'ng'irog'ini bosgan. Gulbahor xonim qarish tarafdagi binoda o'ltirdigan do'stining xabardor qilishi va ogohlantirishi bilan binodan chiqmagan. Saqchixonaga ma'lum qilingandan keyin saqchilar naq maydonga yetib kelib, mazkur 9 xitoyni so'roq qilish uchun elib ketgan. Bu voqea ijtimoiy tarqoqlarda kuchli g'ulg'ula qo'zg'agan edi. Xi Jinpingning bu qitimliq Yevropa safari Fransiya bilan diplomatik munosabat o'rnatganligining 60 yilligiga udullab o'rinlashtirilgan bo'lib, bir turkum uyg'urlar va tibetlar uning ziyoratiga qarshi namoyish o'tkazgan edi. Fransiya prezidenti Macron va Yevropa ittifoqi komitetining raisi Ursula von der Leyen mazkur uchrashuvda Xi Jinpingning Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan bo'lgan quyuq hamkorlikdan voz kechishga qoyil qilmoqchi bo'lgan edi. Yaponiya Tayvan bo'g'izidagi tinchlik va muqimlikning muhim ekanligini bildirdi. Yaponiya hukumati Xitoyning egalik huquqi talashtirish bo'lgan Tayvan atrofida o'tkazgan harbiy manevrdan keyin Tayvan bo'g'izidagi tinchlik va muqimlikning muhimligini ta'kidladi. Yaponiya ichki gapandining bosh kotibi Yoshimasa Hayashi muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoyning Tayvan orlig'i yaqin joyda o'tkazgan harbiy manevri haqida to'xtalib, Tayvan bo'g'izidagi tinchlik va muqimlik faqat Yaponiyaning davlat bexatarligi uchun emas, balki butkul xalqaro jamiyatning muqimligi uchun muhim dedi. Hayashi Xitoy-Tayvan munosabatidagi o'zgarishlarni yaqindan kuzatayotganligini, Yaponiyaning Tayvanga munosabatlik saqlanayotgan masalalarni suhbat orqali tinch yo'l bilan hal qilish tarafdori ekanligini ta'kidladi. Tayvan axborot vositalarida Xitoy armiyasining atigan taraflarida Tayvan orlig'i yaqin joyda 2 kunlik harbiy manevr o'tkazishga boshlaganligi xabar qilingan edi.
Xitay armiyasining bu qatimqi maniverining Tayvanda prezident saylamada g'alaba qilgan Lai Chingdonning 20 may qasam berib vazifaga o'ltirishidan keyin o'tkazilishi diqqat qo'zg'adi. Hurmatli ko'rmadirmiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atik programimizni ko'rishguncha aman bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.